Binafsharang smurflar. Yaxshi, smurflar, hamma tizilsin. Nima gap ekan? Nima bo'ldi? Bugun ko'prik quramiz. Hoziroq ishga kirishinglar. Men tez orada sizlarga ko'maklashgani boraman. Mizg'ib olsam bo'larkan. Biror pararoq joy topaman. Dangasa, qayerga ketyapsan? Men haliga anavi Tezda borib boshqalar qatori ishga kirish. Xo'p bo'ladi, ota Smurf. Bu smurflardan charchab ketdimi? Qo'rqmas, ishlaring qalay? Juda yaxshi ota Smurf. Belkurakni berib yuborasizmi? Ha, albatta, ushla. Voy, la'nati, bu kimniki? Bu meniki, ota Smurf. Ota Smurf. Buni rangi sizga yoqyaptimi? Uni o'zim tanladim. Ko'zlaring ochiqmidi yo yopiqmidi? Ota Smurf, siz dunyodagi eng hazilkash Smurf ekanligingizni bilarmidingiz? Asaplarim bunga ortiq bardosh bera olmaydi. Dangasa, o'rmonga borib ko'proq o'tin terib kel. Juda ham ko'p bo'lsin. Tezroq qimirla. Nega bu shumtakalar bilan ishlash qiyin ekan, ha? Ular meni jinni qilib qo'yishadi. Mana meni birinchi daraxtim. Qani Daffol, yo'qol. Daffol dedim, yo'qol. Voy. Voy, meni chaqib oldi. Menga nima bo'layapti? Ginab. Dangasa qayerlarda qolib ketdi-ekin, ha? Hayronman. U yana dangasalik qilib yurgan bo'lsa kerak. Balki yana Hech qisi yo'q. Bilag'on borib uni qidirib kel. Xo'p bo'ladi, ota Smurf. Dangasa, qayerdasan? Dangasa. Ginab. Ota Smurf. Ota Smurf. Ginab. Dangasa anavi yerda faqat negadir binafsharang bo'lib qolibdi. Ginabdan boshqa so'z aytmayapti. Bundan oldin ham ginab derdi. Mana bunday ginab. Bo'lishi mumkin emas. Menimcha dangasani binafsharang pashsha chaqib olgan. Binafsharang pashsha? Qaranglar, ana u. Ginab. U qishloq tomonga ketyapti. Uni ushlanglar. Tezroq. Smurfni ushlanglar. Ginab. Qo'lga tushdingmi? Bechora dangasa. Uni uyga olib kiringlar. Ginab. Bunaqasini yoshligimda, 100 yoshga to'lmagan paytimda ko'rgan edim. Buni qanday davolash kerakligi esa yodimda yo'q. Afsus. Ginab. Bechora dangasaga yordam berish yo'lini topishim kerak. Ginab. Voy, meni dumimni tishlab oldi. Ginab. Falokat smurflar, bu yuqumli ekan. Bu yerdan ketamiz. Kech bo'lmasdan habdori topish kerak. Menimcha men chorasini topdim. Sinab ko'rish uchun esa binafsharang smurfni tutishimiz kerak. Bu xavfli bo'lishi mumkin, chunki ular yuqumli. Menga kim yordamlashadi? Men.
ikki guruhga bo'linib qidiramiz. Usta, bittasini topdim. Voy, yordam bering. Meni tishlab oldi. Meni mazzam. Gnap. Ay, men bittasini tutib oldim. Bilaman, seni abjir ekanligingni bilmagan ekanman. Smurfetta, bilasanmi? Voy, hech nima. Boshladik. Usta, uni dumidan chimchila. Baribir binafsha rang-ku. Tezroq uni olib o'rniga yotqizing. Bechora Smurf. Ha, uni ko'rib ishtaham bo'g'ildi. Voy, meni tishlab oldi. Gnap. Gnap. Voy, menga yaqinlashma. Ota Smurf! Bu falokat. Boshqa dori topishim kerak. Smurflar, bu malham yordam beradi deb o'ylayman. Menga yordamchilar kerak bo'ladi. Yo'q. Yo'q, ketmaydi. Sen va sen birga borasanlar. Tezda ishga kirishinglar. Xo'p bo'ladi, ota Smurf. Yaxshi ishladinglar. Endi malhamni surtib ko'ramiz. Smurflar, hech bir malhamim yordam bermadi. Vaqt esa o'tib boryapti. 15 ta smurf kasallikka chalindi. Endi 16 ta, yo'q, 17 ta. Yo'q, 18 ta. Hamma kasallanmasdan chorasini topishimiz kerak. Eng so'nggi choramiz binafsharang pashsha. Uni tutsak, habdori qanday bo'lishini bilib olamiz. Hammangizga omad tilayman. Tutib olinglar. Voy! Yana bittasi. Yashasın! Biz binafsha rang pashshani tutib oldik. Voy! Biz unday qilmoqchi emasdik. Qochdik! Ha, men uni topdim. Qo'lga tushdingmi? Voy, yordam beringlar! Yordam beringlar! Qutqaringlar! Men barini sinab ko'rdim. Hech nima kor qilmayapti. Yaxshisi unga havorang atirgul berib biroz dam olaman. Qoyil! Pashsha zangori rangga kirdi. Dorini topdim. Smurflar, tezroq bo'linglar. Hamma havorang atirgullarni topib keltiringlar. Yaxshi ishladinglar. Atirgul changi tayyor bo'ldi. Tugab qolsa yana shu yerdan olinglar. Ota Smurf, qarang! Binafsha rang smurflar kelyapti. Ular ortidan! Hamma hozirlik ko'rsin. Tayyorlaning. Rang sep. Nima bo'ldi? Dangasa, ehtiyot bo'l. Ortingda. Smurflar, ortga chekinmang.
Smurflar, Smurflar! Smurflar, qayerdasizlar? Yo'q, bir o'zim qolibman-ku. Gulchanga ham qolmabdi. Borib olishim kerak. Uzr. Yo'q, hammasi tugadi. Smurflar endi bo'lmaydi. Qutuldik! Qoyin! Hammangizni ko'rganimdan xursandman. Qadrli Smurflarim, endi sizlardan xafa bo'lmaslikka so'z beraman. Sizlarni qanday bo'lsangiz shunday yaxshi ko'raman. Bizlar ham sizni yaxshi ko'ramiz, ota Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz, ota Smurf. Gnap, gnap, gnap. Hazillashdim. Gnap, gnap, gnap. Xo'sh, ota Smurf va'dasini ustidan chiqdi. Bizlardan shikoyat qilmayapti. Sirli qasr. Ota Smurf, qarang, yong'oq topib oldim. Kavakda bir talay yong'oqlar bor ekan. Voy, kechirasiz. Sizniki edi. Kechirasiz, men bilmagandim. Olmaxonlar ham qishki yegulik g'amlashlari kerak. Landavur. Olmalar. Qo'rqmas, ularni bu yerga olib kel. Xo'p, bo'ladi, ota Smurf. Yigitlar, bu tarafga olib boramiz. Bu taraflarni yomon ko'raman. Usta, yuqoriga ko'tar. Ota Smurf, bu oxirgi qop tugatdik. Juda soz. Ishlashimizga yegulik g'amlab bo'ldik. Iye, buni qaranglar. Qor yog'ibdi. Voy. Mazza! Ishla! Ajoyib! Qorni yomon ko'raman. Ota Smurf, biz bilan o'ynamaysizmi? Yo'q, Smurfetta, men qarilik qilaman. Buni kim qildi? Buni qarang, haqiqiy Smurf qorbola-ku. Ha, faqat har ko'rganimda ishtaham ochilib ketyapti. Bu nima? Ogohlantiruvchi signal. Yong'in! Tezroq bo'linglar! Faqat bu emas. Bizning omborimiz. Tezroq chelaklarni olib suv bo'yiga boringlar. Tezda! Yigitlar, suv muzlab qolibdi. Qo'rqmas, nima qilyapsan? Tezroq bo'l, hozir o'yin qilishni mavridi emas. Tushundingmi? Ushla! Tezroq bo'l. Ushladim. Uzatib yubor. Tezroq bo'l. Yigitlar, tezroq bo'linglar. Tezroq! Suv ham muzlab qolibdi. Holimizga voy! Endi nima qilamiz? Endi nima qilardik? Tutun chiqqandan keyin yong'in bo'ladi. Sizlarga har doim ta'kidlab kelganman. Yordam beringlar! Yordam beringlar! Yordamdan yong'oqlar portlab ketyapti. Ehtiyot bo'linglar! Qovirilgan yong'oqni yaxshi ko'raman-da. Hech vaqo qolmabdi. Qishga bir ushoq ham qolmabdi. Qanday dahshat. Yeyishga hech nima qolmabdi. Endi ochdan o'lamiz-ku. Ota Smurf, endi nima qilamiz? Faqat vahima qilmanglar. Biron chorasini topaman. Topsam kerak.
Hozir katta idishda shirinlik bo'lsa edi, ustida qaymoqli krem, qulupnaylari bilan bo'lsa. Rahmat Ziqna. Menga ilhom bag'ishlading. O'rmonda och qolgan Smurf haqida doston yozaman. Kechirasan qor bola. Sen bir o'zingsan, biz esa ko'pchilikmiz. Voy xudoyim, ko'z o'ngimda ozib boryapman. Shunday ochmaki, hatto qor yeyishga ham tayyorman. Bechora smurflarni och qolishiga yo'l qo'ymasligim kerak. Birgina choramiz qoldi. Bechora smurflarim, birgina choramiz qoldi. U ham bo'lsa qishlog'imizni tashlab ketishimiz kerak. Qishlog'imizni tashlab ketamizmi? Qayerga boramiz? Ketishni yomon ko'raman. Endi nima qilamiz? Ota Smurf, axir bu meni uyim-ku. Bu yerda ketishni xohlamayman, ota Smurf. Buni bilaman Smurfetda, boshqa choramiz qolmadi. Axir qayerga boramiz? Janub tomonga, o'sha yerda yegulik topishimiz mumkin. Narsalaringizni yig'ishtiringlar. Faqat kerakli buyumlaringizni oling. Ota Smurf, hamma yig'ilib bo'ldi. Juda yaxshi usta. Bu yana nimasi? Xayr qishlog'im. Ota Smurf, boshqa yura olmayman. Muzlab ketdim. Hozir to'xtasak, hammamiz muzlab qolamiz. Birgalikda harakat qilinglar. Qasr, tezroq ortimdan yuringlar. Men hech narsa eshitmayapman. Biz ham eshitmayapmiz. Balki qasr kimsasizdir. Chindan ham hech kim yo'q ekan. Ichkarida nimalar borligini ko'raylik-chi. Bu yer juda ivirsib yotibdi. Juda ham qo'rqinchli ekan. Hech qachon hech nimadan qo'rqish kerak emas. Buni har doim ta'kidlab kelganman. Bilag'on, bu bor yo'g'i yelvizak. Ko'raylik-chi, birhon yegulik bormikin? Yegulik bo'lsa bas. Negadir yelvizakka o'xshamayapti. Bilag'on, ancha yo'l bosib keldik. Endi bizni hech nima qo'rqita olmaydi. Smurflar, olg'a! Bu yana kim bo'ldi? Hozir uni ta'zirini beraman. Ko'radi mendan. Boshqa tarafdan bekorga vaqtim ketadi. Balki u yerga bormasmiz, ota Smurf. Bu nima? Bu tomonga kimdir kelyapti. Oyijon! Qochdik! Yordam beringlar, qochdik! Bilaman, arvohlar bo'lmaydi. Lekin boshqa tarafdan olsak, agar ota Smurf arvohlar bo'lmaydi desalar, demak shunday. Agar ota Smurf voy! Bilag'on, senga nima bo'ldi? Arvohlar, hozirgina ularni eshitdim. Senga jahling chiqsa chiroyli ekanligini aytishganmi? eshityapsizlarmi? Kimdir musiqa shaydosi ekan. Ovqat shaydosi bo'lsa yaxshi bo'lardi. Arvoh bo'lsa ko'zimga ko'rinib yurmasin. Urib tashlayman. Bu nima bo'ldi? Aytgandim-ku bu yerda arvohlar yo'q deb. Bu yerda yegulik yo'q ekan. Ota Smurf ham yo'q.
Balki arvoh ta'qib qilgandir. Arvohlarni yomon ko'raman. Arvoh! Qochinglar arvoh! Kelinglar. Ota Smurf! Ota Smurf, qayerdasiz? Bilag'on, Voy! senga nima bo'ldi, Bilag'on? Ehtiyot bo'l! Ko'ryapsizlarmi? Shamchiroq o'z-o'zidan qimirlamaydi. Pianino esa o'z-o'zidan chalarkan. Aminmanki, boshsiz ritsar ham arvoh emas. Albatta arvoh emas ota Smurf. Bunga ishonaman. Axir aytganman-ku, biron ish qilishdan avval yaxshilab o'ylash kerak. Sirli uy egasini ko'zimizga ko'rinishga majbur qiladigan yo'lni topishimiz kerak. Hazilkash, hamma kerakli narsalaringni olganmisan? Albatta ota Smurf. Salom boshsiz ritsar. Senga sovg'a olib keldim. Ushla. Bu syurpriz. Marhamat. Sir, omonmisiz? Nima? Sizga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Yo'q, ha deganim. Rahmat, men soppa sog'man. Sizlar kimsizlar? Men ota Smurfman. Bular esa Smurf? Smurf degani nima? biz o'rmonda yashaymiz. Bu yerga ochlikdan qutulish uchun keldik. O'ylagandikki, Yegulik topiladimi? ishga biron nima Ishga bormi? nima topiladimi? Biron nima bering. Biron yegulik bormi deb so'rashyapti. Janob, Yegulik? Bilasizlarmi, bu qasrda haqiqatdan ham arvoh bor. Hamma narsalarimni o'g'irlab ketgan. Lekin sizlar bilan bo'lishga narsam bor. Rostakam arvohmi? Ovqat olib keldim. Qo'ying. Qo'ying! O'zi ozgina. Kechirasizlar, boshqa hech nima qolmadi. Shu paytgacha borim ham qolmadi. Kechki ovqatimiz. ushlanglar uni. Kalamush qaytarib ber. Ana u, ushla. Tezroq! Smurflar, sizlarga qanday minnatdorchilik bildirsam ekan? Yo'qolgan narsalarimni topib berdinglar. Rahmat. Yordamingiz uchun rahmat, janob Popuri. Balki biroz oltin tangalarimdan ham olasizlar. Baribir bir o'zim yashayman. Yo'q, rahmat. Boyligingiz bizlarga kerak emas. Bor yo'g'i ovqat kerak xolos. Xayr. Seni tushundim, do'stim. Bugundan boshlab barcha narsamni birgalikda baham ko'ramiz. Meni kichik smurflarim, janob Popuri tufayli bugun haqiqiy bazm uyushtiryapmiz. Faqat men ishtirok etmayman. Zuqna, qorning ochmadimi? Ota Smurf, to'g'risini aytsam, biroz avval tamaddi qilib bo'lgandim. Ha. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.